Ondan taşkarı bulaga uji kondisyoner sistemi emas, bulaga klimat kontrol. Ha, anaman ozer kondisyoner sigo xop mana qarang. Eko, komfort, sport rejimleri bor moshinda. Özgaran, özgarada. Polnusun sportga qizillash, qizil bo'ladi. Polnus sensor ishlaydi. Kartalar ham polnus uchun, Buxoroni ham hamma joyini ham ko'rsatadi polnus uchun. Buxoroda ham ishlaydi. Ishlaydi kartalar. Buni uje rychak emas, bular uje knopkasi qilingan. Korobkasi, bu ham avtomat korobka tushdi. Avtomat shunaqa tushadi, shaxiyor. Qarang. Ko'taraman. Tushiraman. Shahar ichida, shahardan tashqariga 7-6 yarim benzin tanlamaydi. Aziz yurtdoshlar, hammaga assalomu alaykum. Sizlarga hozirgi kundagi eng ajoyib yangilikni yetkazmoqchiman. Ya'ni Buxoro City'dan kvartira, do'kon, ofislarni boshlang'ich to'lovsiz va 30 oy ichida bo'lib to'lash evaziga xarid qilishingiz mumkin. Ya'ni Ezos qurilish kompaniyasi sotuvining 2-chi bosqichini boshladi. Ya'ni mega aksiya davom etmoqda. 2021 yil 20-iyundan 20-iyulgacha etadigan mega aksiyada xarid qilsangiz kvartira yoki ofislarni Dubayga bepul sayohat mavjud do'stlar. Telefon raqamlarini qoldirganimizda bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Agar siz chet elda bo'lsangiz, Telegram, Imo hammasi ishlab turadi. Murojaat qilishlaringiz mumkin. Promokod YouTube'dagi Shahriyor Vlogs kanali. Aziz do'stlar, biz hozir Buxorodagi Hyundai avtosalonida biz hozir Abdurahmon akamiz bilan sizlarga narxlarini tushuntirib beramiz, to'liq obzorini ham. Abdurahmon aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz akajon? Qolmay. Shu hozircha nechta komplektatsiya bor sizlarda aka? Hozir bizda Elantra bor, 3-chi pozitsiya, endi bola tushuncharoq bo'ladi 3-chi pozitsiyasi. Xo'sh, yana farqlarini sizga aytib o'taman, Elantrani, Sonatani aytaman. Ikreta degan mashinamiz bor, uni ham tushuntirib o'taman sizlarga. Hozirgi mashinamiz bu Elantra, Elantrani 7-chi avlodi bu, 7-chi pokoleniya. Xo'sh, 3-chi pozitsiyasi bu hozirgi mashinamiz. Xo'sh, hozir sizga tushuncha beraman mashina haqida. Xo'sh, xo'sh, bu mashinamiz birinchi abyom dvigatelini aytib o'tsak agar, bu mashinamizni abyom dvigateli 2 litrlik abyom dvigatel, xo'sh, 150 ot kuchiga ega mashinamiz. Ha, mashinamiz Dons, bu Dons. Xo'sh, keyin undan tashqari bizda motorni o'zida yana raspirdilen toplivasi bor. Raspirdilen topliva deganda benzinni taylaydi 3 xil rejimga. Eko, komfort, sport rejimlari bor mashinada. Xo'sh, material, kuzov materiali nerjaveyishi staldan qilingan. Xo'sh, old taraflari xromiyum rushotka qilingan. Xromiyum rushotka qilingan. Juda ham chiroyli dizayn qilgan. Aha. Bemalol olishingiz mumkin. Ot kuchi 150 ot kuchiga ega bu. Ha, 2 litrlik Dons motor bilan. Ha. Benzin tanlamaydi umuman, chista atmosferli motor bilan. 80-91. 80-91 farqi yo'q. Turbinlagan ustunlik joyi shuki, benzin tanlamaydi. Tushunmaydi. Xo'sh, Rusiyaga rasxodi 10 litr yapti. 10 litr. Ha, unda rasxodini yana oshirish mumkin rashod raspirdilen topliva, o'z aytib o'tganimdek, Eco Comfort sport rejimi, saf sport rejimiga 12 litr ham yeydi, bo'lmasa. Xo'sh, mashinamizning diskalari 17, Lexus plan diska. Xo'sh, kum qobalon bilan, yujni koreyski kum qobalon bilan balon bilan keladi. Biroq rasxodlari bo'lmaydi. Mashinada uje zavodskoy shumayizolyatsiya qilingan, balonlari mexga keladi hammasi, rasxod bo'lmaydi. Ha, shunday, shunday. Xo'sh, pavtoritillar bor, zirkalardan qilingan. Kalitsiz ochasiz, smart key deyiladi, ochasiz yopasiz. Yana qo'llar atpachatganlikmi? Yo'q, yo'q. Просто без ключевой доступ. Kalitsiz. Kalit yoningizga bo'lsa, agar ochasiz, yopasiz mashinani. Xo'sh, ichkariga o'tsamiz, ichkari dizaynlari polnustyu elektronni, stekla podyomniklar elektronni qilingan, polnustyu. Xo'sh. Kojini salon.
Eko kojadan qilingan. Eko kojadan. Da. Ablagrevlari orqa oldin taraflarida bor. Xo'sh. Sidenlar polni elektron qilingan, sidenlar. Xo'sh, rul koja qilingan, chisti kojadan qilingan. Chisti koja, ha? Chisti kojadan qilingan i plus ablagrevlari bor ularda. Ablagrevlari bor. Mexanizatsiyasi ham bor. Rullari polni regulyovka beradi, pastga o'zingizga tortsangiz ham bo'ladi. Polni bo'ladi. Moshinga undan tashqari multimediya rul bilan telefoningizni ulaysiz Bluetooth orqali polni например uplat qilishingiz mumkin. Ana o'zim sizga ko'rsataman tablolarini. Mana tablosi ana. Tablosi. Tablosi. Polni display 2 ta 12 yarim duymovi display. Hozir eko rejimda turibdi, to'g'rimi? Hozir eko rejimda turibdi. Ana bu yerda drive degan rejimi bor, hozir ko'rsataman bosib eko sport normal rejimlari bor. Tabloni ko'rsating. Ana bu eco drive modi, ana bu rejim tablolari. Ha, ko'rsatib. O'zgaradi. Polni sana sportga qizillashdi, qizil bo'ladi. Pol tablo polni. Sportga qizil bo'ldi. Ha, hammasini ko'rsatib turadi. Ha, bu tomonda ham judayam chiroyli dizaynda ishlangan. Rullari elektrousilitel, gidravlika emas. Gidravlika уже eskidan qoldi. Bular уже yangi texnologiya bilan elektrousilitel qilingan, yana yengilroq qilgan rullar. Xo'sh, 6 spinishli avtomat korobka, 6 ta korobka peredachasi. Xo'sh, undan tashqari zadniy kameralari bor. Mashin peredni kameralari ham bor? Yo'q, peredni bilmaydi, faqat zadniy biladi ular. Zadniy biladi. Ha, pulti mana shu. Pulti ana shu. Pultiga avtozajigani bor, o'zi yonadi. Bosib o'tirsangiz agar. Yonadi. Hold degan knopkasiga bosib o'tirsangiz agar mashin yonadi. Ha, o'zi yonadi, ha? O'zi yonadi. Bagaj kalit bilan keldingizki, bagajni o'zi ko'rsatsam, bagaj o'zi avtomatik holatda ochadi. Ko'lsiz. Ichim anchagina keng. Anchagina keng. Mavzu mashinalarning uzunligi bo'yi enini aytaman. Mashinani uzunligi 465 sm, baranligi 1625 mm. Xo'sh, eni 1825. Dapanetinli bor, i plus telefonni bespravodnoy zaryadi bor, telefoningizni qo'yasiz, simsiz zaryad bo'ladi. Ha, wireless changer. Da, shuna wireless changerda. Abagrev CD-ni orqasida ham, oldinida ham bor. Bu 3-chi pozitsiyasi, narxi 337 million turadi. 337 million turadi. Da. U paneldagi monitor, sensorni kartalari bor, xohlasa pol sensor ishlaydi. Kartalari ham polni ustida, Buxoroni ham, hamma joyini ham ko'rsatadi polni ustida. Buxoroda ham ishlaydi. Ishlaydi kartalari. Kompaslar, adelna, multimedialar, o'shoqqa akustikalari polnusi original. Akustikalar polnusi da. Yo'qlarim yaxshi qilingan. Atsiga mashina. Mana orqa tamafi. Orqa tarafi ham keng. O'tirib ko'rishlaringiz mumkin. O'tirib ko'rmaganda ham. Mana bu 85 holatda haydovchi o'tirganda ham ancha qulay turadi, mana. Ha. Bemalol. Ana, bemalol. Undan tashqari bularga uje konditsioner tizimi emas, bularga climate control. Ha, ana men hozir konditsionerni yo'qolman, ana qarang. Climate control ishlayapti, konditsioner holatida. Ana men определённый температураны қораман. Climate control degani определённый температура қоясыз, o'sha haroratni oldiga o'zi o'chadi, o'zi yonadi. Men mashinani yondirganim yo'q, ko'ryapsiz. Lekin climate control ishlayapti. Shu holatda. Shu holatda motorga nagruzkasi yo'q umuman. Adelna dvijok bularga. Xo'sh, bu undan tashqari mashinaga podushka bezapasi degan narsa bor. Ilohim hech kim ishlatmasin, lekin endi bizaga shunaqa gap borki, yomonni eshitmasa yaxshi kelmaydi deylar. O'sha uchun bularga podushka bezapasi 6 ta qilingan. Rul tarafida bitta, oldin panelga yana bitta, ikkita bo'ldi. Sideniga 3 ta, bu bilan 4 ta i ikkita shtorka tarafiga ikkita bor. 6 ta. Bitta bo'lmaydi ham bu. Bor, ha, polni chiqingan. Ham xavfsiz ham juda ajoyib. Ajoyib qilgan. Razgonlari ham juda ham zo'r. Og'irligi 1 tonna yu 150 kg. Og'irligi 1 tonna yu 150 kg. 150 kg. Hmm. Buni maksimal tezligi qancha? Maksimal tezligi buni 240 km/soatiga. 240, ha? Hmm. Tushunarli. Benzin tanlamas? Benzin tanlamas. Avtomobilda, xo'p, bagaj qismini ko'raylik. Bagaj ochiq qismi. Hozir bagaj joyini ham ko'rsataman sizlarga. Faralari polni led qilingan, o'z farasini ham ko'rsataman, yondirib. Eng qiziqarli joyi farasi. Mana dizayni oldini ham oling, orqasini ham oling, ko'ring, ha. Mana
nasib bo'lsa Buxoro ko'chalarida ko'payib ketsa kerak, endi. Inshaalloh nasib bo'lsa. Kalit bilan keldingizki, orqasi avtomatik holatda ochiladi. Men prosta u funksiyasini yondirganim yo'q. Xohlasangiz o'zi ochadi bagaj. Siz bo'lsangiz shart emas. Shart emas, shart emas. 460 litr bagajı. Ana bu poliklari keladi. Bepul tarzda beramiz. O'zi bilan keladi. 4 ta kovri ham ichida, ha? Polik salon, polik salon. Yaxshi sifat, koreyskilar keladi. I zapaska balonlari Kumho o'zining saka diskasidan 4 ta 1. Uni dakatga balon qo'ymaydi ular. Shunday. Tushundingizmi? O'zinikidan sifatlisidan. Ha. Oldin tarafini ham oling. Ana bu kameralari zadni. Zadni kameralari ham. Mhm. Endi bizaga keling, oldin ham. Je mashinada kelmaydi. Mhm. GM ham yaxshi mashinalari bor, lekin bizaga kelmaydi. Nimaga deganga, GM ni yomonlash kerak emas. GM ham yaxshi mashinalari juda ham ko'p, lekin GM da bizda agar amerikanskiy o'sha GM Motors ni amerikanskiy variantlari kelsa agar juda ham ajoyib, juda ham yaxshi. Lekin bizda u narsalar kelmaydi. O'sha uchun sal noqulaylik joylari bo'ladi. Hamma mashina ham plus minus joylari bor, lekin bular hammasi Yujni Koreyadan keladi bizda mashinalar. Sifatiga garantiya. Garantiyamiz bizaga 3 yil yoki 100 ming kilometrgacha garantiyamiz bor. 3 yil yoki 100 minggacha? Da. Ajoyib. Beramiz. Bir o'zlar tanishadi, ha? Yoki endi qarang, kimdir 1 yilda 100 ming kilometr yuraydi, kimdir 3 yilga, например, 100 ming emas, 200 mingta, 250 mingta yuraydi. Qaysi biri tezroq kelsa? 3 yil ichida nima bo'lsa sizlar? Endi asosiy bizaga korobka передачasi i motorda. Ha, elektronikasiga 1 yil garantiya beramiz. Yaxshi. Savollaringiz bo'lsa, hozir ushbu raqamni qo'ydiraman. O'sha raqam orqali bemalol savollaringizni berishingiz mumkin. 2021-yilda chiqqan yangi. Hamma yangi model, oxirgi 7-chi avlodi bu, 7-chi pokoleniya. 7-chi avlodda to'liq informatsiya bor deb berilgan. Ha. Yana ma'lumot kerak bo'lsa, boshqa pozitsiyalar haqida telefon raqamimga chiqishlaringiz mumkin telefon qilib. Telegramim bor. Endi ko'proq kelganimizda mashinalar har doim sotiladi, ya'ni bularni ham xaridori bor, to'g'rimi? Hammasini xaridori bor. Xaridori bor. Xaridorlari bor. Ya'ni har necha oyda yoki har necha haftada kelib turadi yangi mashina, shular haqida ham ma'lumot bering. Ko'pchilik navbatda qolib ketishyapti. Ha. Bir xillari endi zavisit qanaqa mashinadan? Qanaqa mashina? Endi Sonatami, Elantrami? Bir vaqt bo'ladi, Elantra ko'payib qoladi, inakda Sonata ko'payib qoladi, lekin ko'pincha sal kutishga to'g'ri keladi. Sal kutishga to'g'ri keladi. Sorok vaqtlarini men klientni o'zlari ma'qul bo'lgan mashinalarga tanlab men aytishim mumkin. 93 lik nomerim 383 20 39 raqamlarga murojaat qilishlaringiz mumkin. Xo'p, keyingi mashinamizchi? Hozirgi mashinamiz bu Sonata. Bu 4-chi pozitsiyasi, komplektatsiyasi oti Travel Us. Travel Us. Narxi 415 million so'm turadi. 415 million so'm. Bu xatni mana ishlarni ko'rib, o'zim tushuntirib o'taman, fondni sizga podrob informatsiya beraman. Xo'sh, bu mashinamizda уже объём двигателлари 2.5 объём двигатель. Xo'sh, bularga уже 180 от kuchiga ega. Bu ham kuzovlari polni nejaviy start qilingan, lekin buni klassi sal balandroq mashina unga nisbatan. U 150 от kuchida? U 150 2 litr объём двигатель, bu 2.5 объём двигатель 180 от kuchiga ega bu. Tushunali? Xo'sh, uzunligi buni 4 450 mm. Eni 1840, balandligi 1480 balandligi. Xo'sh, bu mashinamizni bu srednik o'rtachadan sal teparoq 4-chi pozitsiya. Xo'sh, bularda уже faralari polni linza, 4 talik linza qilingan. Polnisyu. Bu led fara yonadi, oq yonadi. Yonadi, pastdan yonadi. Mashina dvigatel yo'q desin, pastdan yonadi. Old taraflari xromga shokka qilingan. Old tarafiga buni kameralari bo'ladi. Bunda 360 gradus kamera. Hozir men sizni ichkaridan ko'rsataman. Qana ishlashini. Xo'sh. 18 diska Continental balonlar bilan keladi. 18, ha? 18 diska bilan keladi. Bu ham Continental. Continental. U Kumho bu Continental bilan. Lekin hammasi yaxshi balonlar. Yaxshi balon, ha? Shart emas buni. Xarajat qilib bo'lmaydi. Xo'sh, bularga mana bakovik nimalariga ham kameralari bor. 360 gradus kamera bunga mashinada. Hozir ko'rsataman ichidan. Bunga ham kalitsiz ochasiz, yopasiz. Kalitsiz, ha? Ochasiz, yopasiz. Joyi, xo'sh, ichkarisi.
chiqarasi bu ham elektronli stekla podyomnikda hammasi elektronni qilingan mexi уже bular hamma joyi i plus pamet sizdeni bor bir ikki kishigacha miyasiga saqlaydi ikki kishini nasoga qilsangiz kreslonni miyasiga saqlab qo'yadi o'tirgan payt sizdeni o'zi pedalga o'boradi sizni bir marta nasoga qilib qo'yishingiz kerak kishini ya'ni saqlab qoladi bolalar uchun blokirovka dveri bor specialna qilingan bu nima xavfsizlik uchun nimaga deganga например yonizdan mashina o'tib ketsa buni bosib qo'yasiz bachalar eshigini ochib chiqib keta olmaydi nimaga deganga qulflanib qoladi bezapas uchun qilingan bu ham kojini salon orqa oldini полный обогрев undan tashqari bunga abduf bor sideni sovutadi ventilyatsiyasi bor ventilyatsiyasi bor ajoyib materiallar ham bu salon bejli salon bilan keladi xo'sh bu ham rullari koja naturalni koja qilingan plus обогрев rullari bor undan tashqari bu ham elektrousilitel полностью bularga ham elantralarga ham полностью avtorejim bor faraga например avtoga qo'ydimki o'zi avtomatik holatda farani darini bilishisini o'zi qiladi полностью kunni yorug'ligiga qarab o'zi yonadi faralar ketdik xo'sh bunga ham 360 gradus kamerasini o'zi ko'rsam to'g'risi bo'lsin shaqir to'g'risi bo'lsangiz xo'sh ana 360 gradus kamerani ko'ryapsizlar mashina atrofini to'liq ko'rsatadi ana eshikni yopdim mashina tepadan ko'rsatyapti atrofini ham tepadan tepadan ko'rsatadi atrofini old tarafi xo'sh biqindadan ko'rsatadi xo'sh bu tarafga boqsam xo'sh orqasidan ko'rsatadi полный обзор desangiz agar nima bo'ladi ham tepadan ham shirok ko'rsatgan shirok ko'rsatib keyin ko'rsatdi mashina atrofini полный ko'rsatyapti ko'ryapsizmi ko'rsatyapti old taraflari koja qilingan hamma joyi mayaxki bilan mana old tomoni ham xuddi shunday mayaxki tablolarga qarang e'tibor bersangiz bunga уже rejim to'rtta bunga to'rt xil beza tayinlaydi to'rt xil beza bu qarang sport smart eko komfort rejimlari bor sport eko eko bu eko komfort rejimi yuraydi sport rejimi yuraydi ana bu smart smashing smart smart endi kamroq o'rtacha smart endi qarang har bitta inson har xil mashinada kimdir o'rtacha shahar ichida 600 bilan yuraydi kimdir 700 bilan kimdir 80 o'shanga nasoyicha bo'ladi tushundingizmi xo'sh bunga ham besparovodniy zaryad bu telefoningizni qo'yasiz zaryad olaveradi buni уже рычаг emas bularga уже knopochka qilingan korobkasi bular ham avtomat korobka tushdi xo'sh pay parkovka r zadniy bu neytralniy bu d drive yuraydi undan tashqari sensor datchiklari bor mana bironta to'sqini bo'lsa oldindan yo orqadan biqindan bo'lsa agar mashin ogohlantirishni beradi sizga tushunarli chuqur ovozda bu переключатель drive mode degani bu переключатель qilaveradi rejimini eko komfort sport rejimlari переключатель qiladi bu avtohol avtohol qachon kerak qachonki например svetoforga kelasiz oyog'ingiz например 2 minutlik kimdir qayerdadir 1.5 minutlik svetofor qizil yonib turadi o'sha payt tormoz bosib o'tirmaysiz u avtoholni bosdingizki oyog'ingizni tormozdan oldingizki bemalol bir xil turadi yana gazni bossangiz yana haydab ketaverasiz полностью ko'p hollarda tormoz bosish esdan chiqadi sekin yurib ketadi avtomat korobka avtomat korobkani hammasi funksiyasi shunday avtoholni qo'ydingizki o'sha mashina yurmaydi juda ham aqlli zo'r smart ishlangan ekan ya'ni o'sha nima tugmasi ham juda qulay joyda start stop sistemalari qilingan полностью bu ham rullari elektrousilitel bularga ham kunni yorug'ligiga qiladi datchik sveta bor datchik dajdalar ham bor yomg'ir yoqqan payt dvorniklari avtomatik holatda ishlaydi полный yuvadi ichi ham buni anchagina keng ancha kengroq bu уже klass balandroq mashin orqalarini ham bitta o'tirib e plus klass bu u s klass orqa shtorkalari buni avtomatik holatda tushadi shahriyor mana qarang ko'taraman bitta tushiringchi tushiraman zadniga urdimku o'zi avtomatik tushadi zadniga urgan vaqtda oldinga urdimku yana dga qo'ydimki o'zi ko'tariladi yana yuraydi ajoyib qulay ishlangan ekan ya'ni orqani ko'rish uchun ham qulay mana mashinani do'stlar orqa tomoni ho'p mana ichkarisiga bitta o'tirib ko'ramiz kengligini 185 edi mana buyum 3 oy oldin endi 190 bo'lgan taqdirda ham mana ko'ringlar anchagina oyog'im bemalol sig'ib turibdi oldinda ham anchagina keng ya'ni o'zimizni GM mashinalarga o'tirsalariz ya'ni oldinga haydovchi o'tirsa orqada zo'rg'a mana bunday qilib o'tiradi bir kishi mana shunday silib o'tiradi va bunda kenggina ekan mazza ho'p narxi qancha dedik buni 415 million so'm 415 million so'm endi to'g'ri GM mashinalardan qimmat bo'lsa ham lekin narxi puliga arziydi bagaji
Ne litre bu? 540'da. 540'da. 460'da. 460'da. Elantra'nın 460'da. Anca yine katta. Orkası hem buradan led farklıyım ben. Yon adı. O zaman kış tutamazlar. Led farağı mı bula? Onu led farağı. Sensör açıkları orkalarda var, odunlarda var. İki yarım... Abi yok, dün geçeyim atmosferim. Sizden benzin tanla. Benzin tanla. Sana kelimesi göz tamam. Sizce spor. Ana 87 plus, 91 plus geçeyim. Benim orada 80 koyacağımıza hiç umam yok. Özü göz koyayım. 100 TL'ye indir, az kolu kança bir adım olsun. 100 TL'ye bunu şahar içinde 11 litre yiydi, 11 litre yiydi. 11 litre ha? Sportka 12-13 litre yiydi. Az konuş. Nerede? Şahar'dan taşkarı gel, 8 yarım tükür satıyor. Yani uzak yöle çıkken de ha? Şimdi bu moşin yangı ki, öyle akıt kapamakken, sahib içine 7000-8000 km yüzeyken yana kamerok yiydi. Çünkü yangı moşinle boş yüge sarı akıp yürok yiydi, çünkü akıt kapamak açık. Balonları ham, yaxşı sıfatlı balonlar. Ama balonları da davlanır şimdi bu. Özü kürsü turadı işgərdə? Kürsü kürsü. Hop, narxını aytdik, faqat tölov. Tölov, rasroshka hazırkəsə var. Sizlər bugün 20-ci iyun. 2021-ci il. Hazırca rasroshkamız var. Endi qancha müddət keçə tüzətiladı rasroshka hazırca məlum emas. Kim agar olmoqçi bo'lsa, bemalol telefon raqamiga telefon qilinglar. Endi rasroshkani ham o'zingizga tushuntirib bering, yana qanday? Rasroshka 50%dan boshlanadi, to 70%gacha. 50%ni to'laysiz, qolganini foizsiz qilib beramiz. Ya'ni faqatgina davlat xodimlariga, to'g'rimi? Yo'q, to'liq davlat xodimlariga. Bizaga faqat xaridorlardan talab faqat pasport va pravalar kerak. Pasport, prava bo'ladi. Boshqa narsa kerak. Rasroshkaga olib bilishadi. Da. Tushunarli. Bu ikinci ko'rgan mashinamiz yana bor, ha? Yana bor, o'zgarsin. Tushunarli. Bo'lsa, hozirgi videomiz bu Kreta haqida bo'ladi. Bu Kretamizni, birinchi pozitsiyasi narxi hozirgi paytda 238 million turadi. Xo'sh, bularni hozir xarakteristikasini tushuntirib o'taman sizlarga. Bular o'zi 1.6 motor bilan o't kuchi o'zi bularga 120 volt. Avtomat qarovda bular. Avtomat qarovda, ha? Endi o't diskasi talmoq diskalari, Nexin balon bilan. Nexin balon bilan. Kalpakları lapan etinin bölgede o kalpaklarından kırsız tamam. Kırsızlar fonlu su nerjaveşi start. Orka tarafları tiksilin şokluğun gen abagrifti denileri bu. Şimdi bagajı. Polifler bölgede. Tiksilin polifler bölgede. Ana bu kalpakları. Kalpaklar ha? Ha. Bagajı türüzi 2 litre bile. Türüzi 2 litre. Moşun uzunluğu türü 270 uzunluğu. Türü 270. Balanlığı buru 72. Neçi? Buru 72 balanlığı. Buru 72 ha? Ha. Çoklar padyonluğu da polno elektronu kılıngan. Polno elektronu ha? Polno elektronu kılıngan. Koş rul elektrosilitlerine yengil. Tök bile işleydi. Elektrosilitli. Ne bile işleydi? Elektrosilitli, tök. Elektrosilitli. Hidralik yemez. Koş, karabkası, 10 tali karabka peride açı. 10 tali ya. Kondisyonları bu ne? Motorunu yondurmasyonu sağlıkta verir. Natorga nagruzkası yok. Düşündünüz ha? Adena düz yok bu oran, kondisyonları. Koş, telefonunuzu ulasayız bile de. Bulutu ortalı. Rasfod benzin 8 litre yedi. 8 litre yedi. 8 litre yedi. 100 TL. 100 TL. Şakar içi de. Şakardan taşkarıga 7, 6 yarın benzin tarlamaydı ben. Bunlar hem Rasroshkaga veriliyor mu? Yok, bunlar Rasroshka yok. Rasroshka yok. Rasroshka fakat salonda gire. Rasroshka fakat Sanata, Santa Fe, Elantra, Santa Fe, Santa Fe, Elantra, Sanata. Yani borçlanmış durum ulaga 50 foiz ha? 50 foiz, rastroşkaya 50 foiz. Ulaga uji foiz bilan ketadi, ulaga rastroşkaya. Yani 50 foiz, qolgan summasi qancha muddatga beriladi? 13 oyga. 13 oy? Belga beriladi. Yani 1 yildan 1 yil 1 oy ha? 1 yil 1 oy. Tushunarli. Orqasi keng, mana boshqa mashinalarga o'tirsangiz aka. Orqasiga o'tirgan paytingizga
boş istomuz gede yetegede. Endi uje xalq bilyapti qaysi mashin degan buni. Men aytishga haqqim yo'q. Ha, to'g'ri. Lekin bu keng mashina. Keng qada bo'chasilari juda ham zo'r, ekonomichni qilingan. Qancha orqada turgan bo'lsa ham baribir oyoq. Ana, oyog'ini uzatib o'tiraman. Men bu 1.75. Narxi na qancha dedik? 238 million. 238 million so'm. Hammasi standart narx, to'g'rimi? Standart. Shu narxda? Ha, narxlari hammasi banka topshiriladi, viloyatlar bo'yicha bir xil narxlar. Viloyatlar bo'yicha bir xil, ha? Railinglari bor hammasiga. Ha, railinglari mana. Hozir atrofdan uzoqroqdan ko'rsangiz, ya'ni ko'rishlaringiz mumkin. Bu ham donus motor. Donus motor, ha? Buni zapchaslar o'zimizda topiladimi aka? Hammasi bor, ana shu yerda ko'rsangizlar, hammasi sexda. Hozir biz sexda, sexda turamiz. Talab qilib beraman. Servislari hammasi mavjud, to'g'rimi? Hamma narsa. Hali. Xullas do'stlar, videomiz mana shu joyda o'z yakuniga yetadi. Yana yangi komplektatsiyalar, ya'ni yangi mashinalar kelsa, ularni ham obzor qilamiz, to'g'rimi? Videoga bittagina like bosib, kommentariy yozishingiz mumkin do'stlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Aziz hamyurtlar, siz chet elda turib o'z yaqinlaringizni unutilmas kunlari bilan qutlamoqchimisiz? Unda YouTube'dagi Shahriyor Vlogs komandasi sizga ko'maklashadi. Tug'ilgan kun va shunga o'xshash turli xil marosimlarda sizning nomingizdan chiroyli tabriklar aytib, sovg'alaringizni yetkazib xursand qilamiz. Murojaat uchun telefonlar 91 kodi bilan 407-0090 va 99 kodi bilan 387-66-19. Onamni ko'rgani boraman.